Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Hammanglarga xayrli kun tilagan holda navbatdagi zakazimizni tayyorlash jarayonlari bilan bo'lishamiz. Bu yerda svejiy golubika, klubnika hamda banan va batonchiklardan tayyorlaganmiz. Yaqinlaringizga videoni jo'natib qo'yish esingizdan chiqmasin. Yurakchani qizartirib qo'yinglar. Bundan juda ham xursand bo'laman. Hamda obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lsanglar juda ham xursand bo'laman. Hammanglarga e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Dostavka xizmatlari mavjud yoki Yandex orqali chiqarib beramiz. Eng svejiy mevalardan hamda belgiyskiy shokoladdan foydalanamiz. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.